Hali geçen tayyor bulmadınız mı? Bana tezroq olup gittin. Vay, bugün tuğulgan künge borishimiz kereydi. İşsizden çıkıp kaldım örpüpastı. Şunaqa, hamma narsani men eslatishim kerak sizge. Ben Chilonzorda turibman. Ben maşinamı üstüge taşıdım. Bana olup gittin. Maşinamı urup aldım. Bo'ldi, kutaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Siz o'zingiz? Rahmat, rahmat. Tarjonsdan. Rahmatli Zafar bey juda yaxshi, mumuqobil inson edi. Salomini sira kanda qilmasdi. Birovga yomonlik qilganini yodi tursa, hatto eshitmaganman ham bu odam to'g'risida. Bir yaxshi inson edi. Bandasi qachon ketishini bilmasa ekan. Tövbe, karılar bir yerde durup, yaşlar hem ketip kalıyordu. Şunun için köp küyünme kızım. Hazır hem bana ağzıda Zafarcan ölgendeyken Fatih'in onu kadere getirdiğim bölüp kaldı. Birine vefatı, onunla cüda kattır, tasır kıldı diye şey yaptı. Uzunu aldırıp kaldı diye şey yaptı. Ne oluyor? Her günü irtelep, kabristan'da irini kabrını aldırdı durup, yığılıp otur gelmiş diye şey yaptı. Çünmeyem ben sizi. Ne bana düşünmeysen? Ötkenler öttü gitti. Şimdi her gün kabrinin tepesine bağırıp yığılasın gəm. Kaçıp gelmedi ki kızım. Evet ağa. Hiç de yap bizi çünmeyem ben. Sadde bu mikan. Kamaylı. Seni hem yolda kaldırmayın. Lekin hafı bu mu? Şimdi sen hem kıyım bulmasın diyeyim ben de. Yok, hafı bu yanım yok. Maylı kızım. Maylı, sağ olun. Sağ olun. Tog'am qabriston deb nima demoqchi bo'ldilar? Hammaning og'zida Zafarjon o'lgandan keyin xotini erini qadriga endi yetyapti deb nimani nazarda tutdilar? Erining qabrining tepasida yig'lab o'tirarmish degan gap eshitdim deb nima demoqchi bo'ldilar? Erimni qabrini tepasiga bormaganimni bilib kesatdilar shekilli. Umuman tushunmadim. Men qabristonga hali bormagan bo'lsam, nega meni har kuni yig'lab o'tirin deyishyapti? Hozir qabristonga borib ko'rsammi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kechiras, Zafar Ma'murjonov qabrlari qatdi. Qachon vafot etganlar? Bir oy bo'ldi. Hozir qarab beraman. Kutib turing. Ana shu yo'lda yurganingizdan keyin hayvonning oldidagi 713-chi qabr ekan. Nurli. Rahmat. Sağ olun. Kechirasiz. Men topa olmadim. Mamchiraqamni adashtirdingiz. Yo'lda boshqa begona bir ayol o'tiribdi. Yo'q-a, adashgan bo'lishi mumkin emas. Aniq o'sha bo'lishi kerak. Hozir qarab chiqdim-ku. O'zingiz ko'rsatib olib qolingmi, bilmasam? Hali yuring, men ko'rsataman.
Mana singlim siz so'ragan qabul. Bu ayol kim bo'ldi ya? Allohim, menga o'zing sabr ber. Odam taftini odam oladi deyishadi. Kechirasiz, bu odam sizga kim bo'ladi? Erim. Erim? Gap bu yoqda ekan-da. Mana endi bildim. Nahotki musichadek beozor shu ko'ringan odamni ikkinchi xotini bo'lsa. Mana erkak zotini qandayligini bir ko'rib qo'yinglar. Demak, hamma pullarni shuni uyiga tashigan ekan-da. Bunday qilishga qanday haddi sig'di a? Qani endi bu bevafoni go'rini ochib so'roqqa tutsam-u, so'ng unga qo'shib mana bu megajinni ham tuproqqa ko'mib tashlasam. Bolalarchi, farzandlar nechta? Afsus, farzandimiz yo'q. Undan birorta ham yodgor qolmadi menga. Menga uning xotiralarini o'zi yetadi. Bizning sevgimiz hammaning sevgisiga o'xshamagan betakrordi. Qanday tushuntirsam ekan? G'ayri-odatiy ishq edi. Ola, hammaning sevgisiga o'xshamagan g'ayri-odatiy emish. Birovni erini yo'ldan urish g'ayri-odatiy ishq bo'lib qoldi mi hali? Qizig'i, g'ayri-odatiy sevgi qanday ekan? Juda qiziqib qoldim. Eshitaman desiz, mayli aytaman. Erim haqida qanchalik ko'p gapirsam, shunchalik ko'nglim taskin topadi. Voy bu, namuncha insonni qotirib, erim, erim deydi. Ayting, bajonidil tinglayman. Tanishishimiz ham juda ham qiziq bo'lgan. Biz dastlab oshxonada tushlik chog'ida ko'rishganmiz. Bo'shmi? Ha, kel. Bo'sh, bo'sh. Bilasmi, bu kun bizga tanishuv kuni bo'lib, yodimizga muhrlanib qoldi. Bir necha kun faqat salomlashib yurdik. Kechirasiz, sizga nima bo'ldi? Qo'llaringiz, lablaringiz titrayaptimi? Hech qisi yo'q. Biroz sovuq qotdim xolos. Siz davom etavering. Masiz yo'mi? Yo'q, men yaxshiman. Keyin nima bo'ldi? Xullas, bir-birimizga o'rganib qoldik. O'rganib qoldik desam, menimcha yolg'on bo'ladi. Bir-birimizga ipsiz bog'lanib qoldik. Men yolg'izman. Na otam bor, na onam bor. Hatto oilam ham yo'q. Men ham yolg'izman. Faqat xotin va bolalarim bor. Nima? Qanday qilib yolg'iz bo'lasiz? Axir xotinim, bolalarim bor deyapsiz-ku. Bilasizmi? Hayotda ba'zan shunaqa bo'lib turar ekan. Oilang bor. Lekin o'zingni yolg'iz his qilasan.
Uyga borgim kelmaydi. Oyog'im tortmaydi. Taqdirni qarangki, shunday beozorgina bo'lgan bu odamni xotini, farzandlari bo'lsa ham yolg'iz ekan. U men dardimga sherik bo'lardi. Men uni qayg'usiga sherik bo'lardim. U o'zi soddagina noshud bo'lsa ham ammo uni qalbi bir olam edi. Fikrlari teran, gap so'zlari samimiy edi. Taqdirni qarangki, shunda farishta nomi odamni peshonasiga bitta shaytondan battar ayol bitgandi. Nima? Bu xotin uni boshiga bitgan balo edi. Choyxonada yoki biror joyda dam olmasdi. Chunki bu bechorani birorta ham ulfati yo'q edi. Qayoqdan ham ulfati bo'lsin. Mahalla ko'yda odamlarning oldida xotini izziqli urib hamma ulfatlardan ayirgan, ko'chada bosh ko'tara olmaydigan qilib qo'ygan. Qismat shunaqa ekan. U bu hayotda umuman yashamayotgandek, bor yo'qligini bilish qiyin edi. Sizga nima bo'ldi? Maziz yo'qmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Nega ovqat yemayapsiz? Ishtaham yo'q. Dardingizni ayting, yengil tortasiz. Hammasi yaxshi. Mana hech narsani yashira olmaysiz. Ichingiz to'la dard-ku. Yana nima bo'ldi? Xotinidan har kuni ko'p pul topmayotgani uchun gap eshitardi. Sho'rlik, go'yoki uyda xuddi motam bo'layotgandek jim o'tirardi. Menga qarang, yig'ishtiring shu gazetangizni. Ertaga ishxonamizda xo'jayinimiz tug'ilgan kuni. Pul bering. Kattaroq sovg'a bermoqchiman. Pul yo'q. O'tgan kuni o'zi restoranga qancha pulim ketdi. Tug'ilgan kuningni katta qilib qildik-ku. Ortiqcha xarajatlar qilib qancha narsalar isrof bo'ldi. Keyin tashab yubordik. Uvoli bor o'sha narsa. Uval bo'lsa bo'lar. Nima olib qo'yganda achigan, sachigan narsani yermidingiz? Ko'p gapirmang, puldan cho'zing tez. Pul yo'q dedim-ku. Ha, o'zing ham ishlayapsan. Oyliging qani? Ro'zg'orga ishlatmayapsan. Uyga biror narsa ko'tarib kelayotganing yo'q. Mani pulim bilan umuman ishingiz bo'lmasin. Ro'zg'or qirish, oila boqish sizni vazifangizga kiradi, ma'no emas. Siz turganda men ro'zg'or qilamanmi? Ey, baraka topkur. Oyligimni olishim bilan qo'lingga olib kelib beraman-ku. Mendan yana nima xohlaysan? Oyligingiz juda kam. Yana bironta qo'shimcha ish qilmasangiz bo'lmaydi. Qo'shimcha ish? Axir shu ishimga o'zi vaqtim yetmayapti-ku. Bo'lmasam, ko'proq oylik beradigan ish toping. Qayerdan topaman? Odamlar qayerdan topdi? Mana qo'shnimiz Jahongir aka bir pasta boyib ketdi. Qo'y shu Jahongir akani gapirmagin. U pora olyapti. Yoki qanaqadir qing'ir ishlar qilyapti. Shunaqa boyib ketdi. Eplaptimi? Qandini ursin. Nima, sizga o'xshab yursinmi? Lallayib. Ko'ramiz hali, qaqqacha borar ekan. Ey, bilmayman, qaqqa borsa borurmaydimi? Ko'p gapirmang, pul topib keling. Uni xotini sira ham erini qadriga yetmasdi. Ochig'i, erini qadrini qayerdan ham bilardi. Oldingdan oqqan suvning qadri yo'q deyishadi-yu.
Men ota-onamdan juda ham yosh ayrilganman. Xolamni qo'lida katta bo'ldim. Vaqt soati kelib, menga ketma-ket sovchilar kela boshladi. Bir kuni bir boy xonadondan sovchilar keldi. Sovchilar bizga sizning hech narsangiz kerak emas. Faqat qizingizni bersangiz bo'ldi deb xolamni ko'ndirishdi. Turmush o'rtog'im bilan hayot kechira boshladim. Keyinchalik bilsam, erim narkotik moddalar iste'mol qilar ekan. Bu dardimni hech kimga ayta olmasdim. Har kuni ichib kelib, men sababsiz urardi. Uni kaltaklari jonimdan o'tib ketgach, qochib qutuldim. Bemalol gapiravering. Xullas ajrashdim. Bundan buyon umuman turmushga chiqishni xayolimga ham keltirmasdim. Erkaklarga nisbatan shunaqangi nafratim kuchli ediki, buni tasvirlab ham bera olmayman. Meni boshimdan kechirganlarimni ko'rgan odam yana turmushga chiqishni umuman xohlamasdi. Zafar akani uchratdim-u, erkaklarga bo'lgan fikrim butunlay o'zgardi. Bunday inson dunyoda yagona bo'lsa kerak. Uni qadri yetmagan xotini Zafarga tinchlik bermay, har kuni janjal qilardi. Janjal qilardi? Ha. Nega bu oy kam oylik tushgan? Bori shu. Bizani oyligimiz oshmadi hali. Har oy ko'p tushardi-ku? Yo'q. Xuddi shunaqa edi. Bu ishingiz bo'lmabdi bo'lmasam. Endi bu yil ham mashinamni yengil olmaymanmi? Mashinangni nima qildi? Haligi yengi-ku. Men 3-4 yildan oshgan mashina haydashga uyalaman. Menchi bir umr avtobusda yuraman. Hech ham uyalmayman. O'zingiz bilan meni tenglashtirmang. Uning ustiga mashinam 4 marta urilgan. Endi ichib olib haydaganingizdan keyin urasiz-da? Bo'ldi, maydalashmang. Mana qo'shnimiz Jahongir ekan, qarang. Qancha pul topib kelyapti. Har oy xotini yangi mashina haydaydi. Yangi uyini buzib, qaytadan quryapti. Endi 3 yil bo'ldi uyini qurganiga. Siz bo'lsa, bitta uyni chiroyli qilib ham ta'mirlab bera olmaysiz. Jahongiragacha o'ynab kulib bir kunda topayotgan pulini siz bir yilda ham topa olmaysiz. Nima? Unga o'xshab hammani qaqshatib pul topishimni xohlaysanmi? Kim qaqshatibdi? Qancha odamni qaqshatib aldab pulini olgan-ku? Eshitmaganmisan? Hali ko'rasan. Yemog'i qusmog'i bor. Davlatni molini talantora chiqib yotibdi. Hali oxiri voy bo'ladi. Bir kuni hammasi burnidan buloq bo'lib chiqadi. Nima? Senga shunaqa harom pullar ham yoqaveradimi? Nima yetishmaydi senga? Puldan boshqa darding yo'qmi? Boriga shukr qil. Sizga gapirishni kim qo'yibdi? Bu ketishingizda yangi mashina yo'da tursin. Benzin ham bera olmaysiz. Voy baraka topkur. Telefonim singaniga 2 oy bo'ldi. Hali to'g'rilaganim yo'q. O'tiravering mashaq qilib. Singan telefoningizni skochlab. Oye, shu arzimagan pulni deb janjal qilurmi? Nima? Indamay o'tirishim kerakmi? Bundan battar janjal qilaman. Dadang mundo odamga o'xshab ko'proq pul topganlarida bunaqa janjallar bo'lmasdi. Iltimos, o'dishmen. Shu azgincha katta bo'ling. Keyin o'zim sizlarga ishlab pul topib kelaman. O'chira vazingni. Ja qancha ham pul toparding? Hadi meni olib qo'yasan.
Kuramız hali, kanaka pul top gelişini. Eğer dedenge okşagen bosin, iki de barmağını burnunge tıkayıp yürasın. O yine bilesen ki. Toktin. İşten kaytotganizde mama narsalarni olib keling. Bu narsalarga pul yo'q. Plastikim sanda-ku. Plastikda pul qoptimi? A plastikda qolmagan bo'lsa pul yo'q. Hamma pulni senga beraman-ku. Toping, qatdan bo'lsa ham top kelasiz. Men bilmayman. O'zi bo'lsa erkakmisiz? Şu arzumaga narsani ham olib kela olmaysiz. Nima qilib g'udayib turibsiz? Boring ishga. Şu arzumaga oylik beradigan ishingizdan ham quruq qolmang. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yana gummami? Yo'q, bilinchik. O'zim uyda tayyorladim. Sizga ham olib keldim. Ikkita bilinchik bilan qorin to'yarmidi? O'zi qornim to'q. Ertalab ko'p ovqat yeyoribman. Bu siz bilan ko'rishishga bahona. Tushunarli. Nafas olaman. Mani qornim to'q. Puli to'langan, oling. Mani xijolat qilmang. Men yemayman. Qo'ysangiz-chi. Ko'ningizda nima o'tayotganini bilib turibman-u. Menimcha sizni uyda xotiningiz urushgan. Ko'proq pul topib kelgandir. Nima deyapsiz? Unaqa emas. Sizni men juda yaxshi bilaman. To'g'risini ayting. Balki yordamim tegar. Ko'zlaringiz ham yetib turibdi. Yolg'onni ham yopa olmaysiz. Nega endi? Qani bugun uyga borishingiz kerak bo'lgan narsalarni ro'yxatini aytib beringchi. Sizden hiç nesini yaşayıp bulmuyor diye. Aynen. Oho. Hatınızı işte hası kar ney ki? O size milyarder de boyluydu şekilde. Çünkü hayır ama. Ovqat olib kelib bekor avora bo'ldingiz de. Avora bo'lmadim. Sog'lik topilmaydi, pul esa topiladi. O'shaning uchun qani pulini to'lab bo'ldim. Yey. Menda ozroq pul bor, sizga berib turaman. Yo'q, qo'ysangizchi, ola olmayman sizdan. Olasiz dedimmi, olasiz. Yo'q, Adiba, unaqa qilmang. Siz bilan boshqa ko'rishmayman unaqada. Sizga zarur ku. Ola olmayman, Adiba. Qarzga bersam-chi. Mayli, unaqada mayli. Oyligimdan qaytaraman. Faqat ovqatni oxiriga yeysiz, shu shart bilan. Xo'p. Rahmat sizga.
Bu ne? Keçe pulum yok da batıyız ki. Çünkü gizli katta kep kaldı bu pul. Karz o gendim. Karzlarımı tuğlaş için. Şu çöpçek ki şanadı böyle bassız mı? Oleye gel, rast yapırdım. Gene karz alayım. Menge kop pul gereği. Kim ne alemen? Ne mi diyorsun? Kop cırırlamayın. İyi. O buranın pulu. Ada ada. Koşmamız Johan gibi kebadu. Neli sap kötü kaldı. Kamaşarken. Kordayım mı? Bar yakşı boptu. Ben dedeyim bile gepleşme. Bar nereye kadar? Hop. Bundan sizde bu mu diye? Ben sen yine mi dedikendim? Haram pulu yok muydu dedikendim? Doğru mu? Ben ne akıbetim? Hali işleme bu gene yok mu? Bar yok hop getirdi. Yani ne mi bu ilişkili? Elbette kamaşadı. Kurasın. Bakma kılır mı? İrtegiye çıkıp geledi. Kurasız. Siz onu babşey mi oylamayın? Pul topin kopra pul. Bence kere pul. Bence kare. Mamur oykut. İrtelepte mıngır sıngırkıl başımı kattırmayın. Maçlı oykuttaki narsalan alıp gelin. Tamam. Uşin. Yaxşı mısınız? Yaxşı Rahmat. Siz yaxşı mısınız? Xotiningiz hamma pullarni zab qo'ydimi? Bu gal men borsam g'alati bo'ladi ovqatga. Ko'rganlar yomon xayolga borishadi. Bu safar o'zingiz olib keling. Yok, ben sizden pul alamıyorum. Hacalat kimin? Hamma karamastan tezir alayım. İltimas. Bula kalayım, bu mesela bana mı katlanmayayım ben? Kimiz afsus nadomatlar bilan birga dardlashardik. Ham anduhlar izhori bilan tushlik o'tardi. Meni dardimni eshitib u kuyardi. Uni dardini eshitib men kuyardim. Ko'zimizga g'am cho'kib, ba'zan uzoq jim o'tirardik. Ikkimiz ham to'yib-to'yib yig'lagimiz kelardi. Lekin ko'zimizga umuman yosh kelmasdi. Biz dam olish kunini yomon ko'rardik. Ikkimiz ham bir-birimizni shu qadar yaxshi bilib oldikki,
onu bir karşıdan menga nima demoqchiligini. O esa meni bir qarashimdan men unga nima demoqchiligimni bilib olardi. Hatto ko'z qarashlarimiz, nigohlarimiz orqali ham gaplashadigan bo'lib ketdik. Mening ko'zim men sizning bir umr muhtoj bo'lib qolgandim desam, uning ko'zi noiloj. Kech bo'lsa ham ko'rishdik-ku. Shunsiga ham ming bor shukr derdi. Onda ertaga tushida ko'rishguncha xayr. Ertaga ko'risha olmaymiz. Nega? Ertaga yakshanba-ku. Voy xon. Darrova. Ha, qachon dushanba kelar ekan deb yuraklarimiz tars yorlaydi ekan-da. Ha. Dushanba kelsa qachon tushlik vaqti bo'lar ekan deb intizor bilan kutamiz. Eyvah, onun kadrını bilmedi dünya. Bu zat lo'da yotgan bir dur edi. Benim zulmatga aylangan hayotimni yarq etib yoritgan bir nur edi. Agar mendan hayotining eng baxtli onlari qaysi edi deb so'rashsa, faqat kunduz uchrashgan bir soat. Tushlik tanaffus derdim. Bu ham turmush. Mana nihoyat judo bo'ldik. Bor gap shu. Dugonajon. Dardli hikoyam tamom.